Salom, salom hammaga. Hozir sizlarga ozgina yaxshi ko'rib eshitadigan qo'shig'imizni musiqasini studiyada qanday ishlanganini ozgina qo'yib beraman sizlarga. Baho berasizlar. Xo'p. Frutinox. Qo'shig'imiz nomi El Chapo deb nomlanadi. El Chapo. I am the good. Fruity Loops 12-chi versiyasi. Effektlar juda ham yaxshi joylangan, ko'p. Karaoke klubatsiya ham bo'ladi. Ozgina o'zgartirishlar. Kirgan yaxshi. Baho berasizlar.